Biz o'rtoqlar Buxoro viloyatining Qorovulbozor tumanidamiz. O'tib ketayotib hozir 80 raqamli mana shu jakey mushti ko'rdik va saqladik. Egasidan so'rab ham ko'rdik, biroq o'z mashina haqida fikringizni bildiring deya. Shu rozilik bo'lsa, biz mana shu hozir jakey mushti shaxsiy egasi haqida shaxsiy fikrlarni so'rab qolamiz va bizdan uzoqlashmang. Albatta biz mana shu nimaga har safar JAK M4 yo bo'lmasam o'zimiz sotgan mashinalarni egalarini topib olib, ular bilan savol javob o'tkazyapmiz. Sababi ularda qanaqangi muammolar bor, qanaqangi yutuqlari bor, bu mashinalarni yana olish kerakmi, kerak emasmi, shularni aniqlab olishimiz kerak. Bo'lmadi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mashina qanday o'zgar? Qaysi birlar qaydasiz o'zi? Kim borak ekan edi? O'zi sayda ekansiz-ku. Mashina qanday bitta fikr bu. Yaxshi xudoga shukr, hayda o'zi. Qanaqa mashina ekan bu? Jack M3. Jakim, o'zi qanaqa mashina ekan? Yaxshi mashina ekan. Zo'r mashina, xudoga shukr. Nechta yurdingiz? Bilmadim, qaragan yo'q, probek ekanmiz. Qancha bo'ldi o'zingizga? Oktyabr edi. A, shu yil oldi, shu yil oldimi? Yo'q, 23 oktyabr. 23. Sabr yetar necha bo'ldi? Qaysi hafta sonra oldi? Toshkent motorsan. Toshkent motorsan, va biz ham o'sha Toshkent motorsga ishlaymiz. Ha, Toshkent motorsan. Nima kamchiliklar, nima yutuqlar bor? Birorta yutuq nima kamchiligi ko'rdingizmi? Kamchilik olsa bo'lsa, chiqqan yo'q. Hamji chiqqan yo'q. Nima vazifada bajaryapsiz? Nima yo'lda ishlatyapsiz? Men tovarik bilan harakatlanaman. Sizlar oltish ekansiz. Ha, bitta 3 tane qolgan tovar. 3 tane oldingiz o'zingiz. Qolgan masa oldim, 3 tane qoldi. Aha. Ham odam yuklaysiz, ham tovar yuklaysiz. Tovarni qayerdan tashlaysiz? Toshkent, keyin qolgan Buxorodan produktlar. Ha, Toshkentdan bo'lib kelamiz. Qarang, nechta litr bitta gaz bilan qo'ydingiz? Yo, ol bitta gaz, benzin olsiz. Benzin yo'qmi? Rasvod qanaqa qilyapsiz? Ozcha o'n qilgan. Ön rastı bırakı. Dalyan reske. Dalyan. Dalyan'a düşerdi. Abi işin bir yılgı. Abi işin bir yılgı 10 litre. Kanaka biznes olup siz? 80, 92. 80, 92. Kara. Kisaya kara mı? Biznes alaması gana. Karan köpçülük bize gayet dedi ki bu mikroavtobus bu deydi. Hiç kanakasızga bir kategori bile yürüp olmaydı. Ulan deydi. Bize yukarıdan paytımızga mamunakaydı. Bize yukarıdan paytımızga mamunakaydı. Siz ben şu tomoshabinlarga aytib qo'ying, bu B kategoriya bilan bemalol haydasa bo'ladimi yo'q? Bemalol, bemalol bo'ladi. Xudoy, necha marta geysa va postga ham saqladi, so'ragan yo'q bu. So'ramadi o'zi. B kategoriyani ko'radi, hech qanaqa muammo chiqarmaydi. Yo'q, yo'q, muammo chiqargan yo'q. Ha. Mashina oladiganlarga nima tavsiya qilasiz? Tavsiya shu oling. Bittasiga yutqizmaysiz o'n narsaga, shunisi bilaman. Ya, bildim o'zim. Rahmat sizga. Endi bitta mashinangiz ichini syomka chaqirib qo'yamiz. Akamizda ozgina vaqtlari yo'q, ko'rib turibsiz savdo bilan. Mashinamizni mana bu tomonda 3 talik sideniyasi bo'ladi. Sideniyasini olib, oldingi qatorni sideniyasini joyiga qo'ydim deyaptilar. Qo'ygan va orqada splashni tovar yuklar ekanlar. Mana shu do'konga tovar tashiyman. Yo bo'lmasa qanaqadir o'zlarining yana boshqa bir tashlaydigan yuklar bo'lsa, yuk tashish uchun ko'zini uyib yuk tashiyman dedilar. Demak, o'rtoqlar mana bu kishidan ham hech qanaqangi bir yomon fikr chiqmadi. Balkim mashina hali yangidir. Lekin bizni kuzatib boring, biz ko'proq ko'p yillardan beri haydab yurgan insonlar bilan ham suhbat olib boramiz albatta. JAK M3 yomon mashina emas. JAK M3 yaxshi mashina deydigan odamlar ko'p, lekin JAK M3ni mamlakangi muammolar bor ekan, bunaqangi muammolar bor ekan deydigan insonlarni ham topamiz. Agar bunda muammo chiqadigan bo'lsa, biz bilan birga qoling. Like, podpisatsiya, kommentariya yozishni unutmang o'rtoqlar. Toshkent Motors sizlar.